Rossiya koronavirusga qarshi dori eksportini boshladi. Rossiya to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jamg'armasi va Ximrar kompaniyalar guruhi koronavirusga qarshi ixtiro qilingan Avifavir dorisini eksport qilishni boshladi. Dori vositasi iyun oyida Belarusga jo'natilgan, yaqin vaqt oralig'ida Qozog'istonga yetkazilishi kutilmoqda. Bundan tashqari dunyoning 50 ga yaqin mamlakatlari ushbu doriga qiziqish bildirgan. Avifavir joriy yil 29 mayda Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligidan ro'yxatdan o'tgan va u Favipiravir faol ta'sir etuvchi moddalarni o'z ichiga olgan koronavirusga qarshi dunyoda birinchi doriga aylangan. U koronavirus infeksiyasining oldini olish, tashxis qo'yish va davolash bo'yicha uslubiy tavsiyalar ro'yxatga kiritilgan. Avifavir klinik sinovlarida samarali ekanini isbotlagan va koronavirusning ko'payish mexanizmini bloklash xususiyatiga ega. Tabletka shaklida mazkur dori vositasi nisbatan arzon va koronavirus bilan zararlanishning dastlabki bosqichlarida davolash imkonini beradi. Shuhrat G'aniyev: qizingni berib yuborasan, shu bilan qutulasanmi? Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyev ba'zi otalar qizlarini turmushga berishda shoshma-shosharlikka yo'l qo'yishi oilalar ajrimiga ta'sir qilishini aytib o'tdi. Bu haqda u jurnalistlar bilan ochiq muloqotda ma'lum qilgan. Anjumanda viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev ajrimlar masalasiga to'xtalib o'tar ekan, turli urf-odatlar oilalarni buzilishiga ta'sir qilishini misol qilib keltirdi. Qizim 24 yoshga kirib qoldi, uzatadigan vaqt keldi. Qari qiz bo'lib qolyapti, tezroq kuyovga berishim kerak deydi ba'zi bir otalar. Ya, to'xta, kimga berasan desangiz, ha endi berib yuboraman-da deydi. Qizingni berib yuborasan, shu bilan qutulasanmi? Qizing 24 yoshga kirib qolgan bo'lsa, o'zi qanday hunari bor deb so'rasangiz, qizim oliy ma'lumotli diplomi bor deydi. To'xtab tur, seni qizing bilan nima ishing bor, o'ziga qo'yib ber. Amaldagi qonunlar boshqasi bor. Mana shunaqa har xil urf-odatlarimiz ham oilalarga ta'sir qilyapti. Shuning uchun bu juda murakkab masala deydi G'aniyev. Uning qo'shimcha qilishicha, odamlarda nimanidir tushuntirish uchun inson badiiy adabiyot o'qigan bo'lishi va hayotda ko'p narsani taroziga sola bilishi kerak. Habib Nurmagomedov marosimlarda omma oldiga chiqishi uchun 300 ming AQSh dollaridan boshlanadi kamida. Bu haqda uning menejeri Ali Abdelaziz ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, o'tgan yili Habib Nurmagomedov 2 marotaba O'zbekistonga tashrif buyurgan va 6-7 kun O'zbekistonda bo'lib turgan. Ertaga Rossiyaning 2 shahridan O'zbekiston fuqarolari vatanga olib kelinadi. 3-iyul kuni Toshkent, Novosibirsk, Toshkent va Toshkent-Qozon-Toshkent yo'nalishlari bo'yicha charter reyslar amalga oshiriladi. Parvozga konsullik muassasalari tomonidan fuqarolar ro'yxatga olinadi hamda O'zbekiston Airways aviakompaniyasiga taqdim etiladi. Aynan mana shu ro'yxat asosida fuqarolar samolyot bortiga kiritiladi. Avval ta'kidlanganidek, ro'yxatga birinchi navbatda bemor va fuqarolar, yosh bolali va homilador ayollar hamda bekor qilingan doimiy aviaqatnovlarga chipta xarid qilgan fuqarolar qo'yiladi. Chiptalarni fuqarolar parvozdan 4 soat oldin xorijiy mamlakatlarning xalqaro aeroportlaridagi O'zbekiston Airways aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkin bo'ladi. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, O'zbekistonga kirib kelayotgan fuqarolar o'z xohishiga ko'ra 14 kunlik karantin muddatini davlat tomonidan bepul ta'minlanadigan karantin markazlarida yoki pullik mehmonxonada o'tkazishi mumkin. Andijon viloyati Bo'ston tumani Do'stlik mahallasida bir bolakayni domning orasidagi katta transformatorda tok urgan. Bola og'ir ahvolda, qiynalgan oiladan, o'zingiz bilasiz, puli yo'q insonga hamma xo'jayin. Mahalla raisi shundan foydalanib do'q-po'pisa qilib, davoyim yo'q deb tilxat yozdirib olibdi. Videoni qo'shnisi olgan. Mana shu transformatorda bizni domda 6 yashar bolani tok urib, hozir banchada og'ir ahvolda, necha marta biz elektr qizga murojaat qilganmiz. Bu ikkinchi hodisa, ikkinchi bolani tok urgan paytda. Bu bolani tok urgandan keyin mana bunaqa g'ish qilishib, elektr xodimlari shu bola shu yerda buzib kirgan deyilyapti. G'ishni ham nomiga mana terib ketishgan. Tapichkasini prokuratura xodimlari olib ketdi. Bu g'ishlar yo'q edi. Bu transformator ochiq edi. Mana shu ikkita domni orasida bolalar kirib, shu 6 yashar bola shuni tagiga kirib tok urdi. Hozir banchada hech kim yordam bermayapti. Elektr anaqalari kelib yordam beramiz deb quruq gap qilib ketishdi, lekin yordam berishmayapti umuman. Bu ikkinchi bolani shu yerda tok urishi. Atrofda o'rab beringlar deb murojaat qilganmiz, shuni o'rab ham berishmadi, hech narsa qilib berishmadi. Shit ochiq shunday
transformator. UzAvto Motors mashinalarini muddatli to'lov asosida kreditga beryapti. Sizdan faqat pasport so'raladi. Qulay shartlarda avtomobil xarid qilishga ulgurmaganlar uchun UzAvto Motors 40% lik birlamchi to'lov bilan 36 oygacha muddat davomida muddatli to'lovga avtomobillarni taklif etadi. Muddatli to'lov va birlamchi badal miqdori tanlangan modelga bog'liq. Joriy yil 15-iyulga qadar siz quyidagi shartlarda taqdim etilgan avtomobil modellarini xarid qilishingiz mumkin. Spark kuniga 67 ming so'mdan boshlab 12 oy davomida muddatli to'lov. Cobalt kuniga 94 ming so'mdan boshlab 24 oygacha muddatli to'lov. Nexia kuniga 87 ming so'mdan boshlab 24 oygacha muddatli to'lov. Tracker kuniga 137 ming so'mdan boshlab 36 oygacha muddatli to'lov. Trailblazer kuniga 164 ming so'mdan boshlab 36 oygacha muddatli to'lov. Muddatli to'lovni UzAvto Motors rasmiy dilerlik markazlarida minimal hujjatlar paketi bilan rasmiylashtirish mumkin. Sizdan faqat O'zbekiston Respublikasi fuqarosi pasporti va stir talab etiladi xolos. Eslatib o'tamiz, muddatli to'lov tufayli aksiya doirasida avtomobillarning narxi amaldagi narxlardan farqlanishi mumkin. Lukashenko koronavirus ustidan g'alaba qozonilganini e'lon qildi. 2-iyul kuni Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko mamlakat koronavirus ustidan g'olib kelganligini e'lon qildi. 28 fevral kuni Belorussiya koronavirusning birinchi holatini aniqlagan edi. Infeksiya Belarus Milliy texnik universitetining eronlik talabasida uchragandi. Unda kasallik aniqlanishidan bir hafta oldin u Bakudan mamlakatga uchib kelgan. Bemor Minsk yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqiziladi. U bilan aloqada bo'lgan odamlar tekshiriladi, ammo ularda kasallik alomatlari topilmaydi. Ushbu og'ir vaziyat bilan bog'liq holda Belarus prezidenti mamlakat chegaralarini yopish zarur deb hisoblamaydi. Ammo bemorlarni aniqlash uchun ba'zi choralar joriy etiladi. Bizning sog'liqni saqlash tizimi oyoqqa turdi, ammo biz kurash darajasini pasaytirmayapmiz. Shu sabab bugun biz g'alaba qozondik deb ayta olamiz, deydi Lukashenko. Belarus rahbari mamlakat siyosiy aql-idrok va xalq donoligini namoyish etganini ta'kidladi. U shifokorlarning xizmatlarini e'tirof etib, ular bilan uchrashuvni tashkil qilishga va'da berdi. Belarus Sog'liqni saqlash vazirligining so'nggi ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatda 62424 ta koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Mamlakatda kurashning butun davri davomida 398 kishi vafot etdi. Prezident koronavirusga qarshi shoshilinch choralar to'g'risidagi qarorni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Jahon banki ishtirokida O'zbekistonda koronavirus COVID-19 infeksiyasiga qarshi shoshilinch choralar ko'rish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qaror bilan O'zbekistonda koronavirus COVID-19 infeksiyasiga qarshi shoshilinch choralar ko'rish loyihasi parametrlari tasdiqlandi. Loyihaning maqsadi O'zbekistonda koronavirus infeksiyasiga qarshi shoshilinch choralar ko'rish uchun sog'liqni saqlash tizimini mustahkamlash, karantin tadbiri amal qilish davrida kam ta'minlangan oilalar va ishsizlarga vaqtinchalik nafaqalar berish tizimini kengaytirishdan iborat. Loyihaning umumiy qiymati 106 million 757 ming dollarni tashkil etadi. Sog'liqni saqlash va moliya vazirliklari Xalqaro taraqqiyot uyushmasining kreditdan maqsadli foydalanish hamda loyihani samarali amalga oshirish uchun mas'ul hisoblanadi. Kreditdan samarali foydalanishni monitoring qilish Vazirlar Mahkamasining tegishli kotibiyati tomonidan amalga oshiriladi. Loyiha doirasida tibbiyot muassasalarining moddiy-texnik bazasini mustahkamlash uchun sotib olinadigan tibbiy buyum, tibbiy texnika va jihozlar ro'yxati tasdiqlanadi. Loyiha doirasidagi mablag'lar hisobidan ishsizlik bo'yicha nafaqalarning manzilli ajratilishi ta'minlanadi. Tashqi ishlar vazirligi Rossiya-Qozog'iston chegarasida to'plangan o'zbekistonliklar haqida axborot berdi. Mamlakatimizning Rossiyadagi diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari bergan ma'lumotga ko'ra, Rossiya-Qozog'iston chegarasi va nazorat o'tkazish punktlari yaqinida O'zbekiston fuqarolari to'plangani kuzatilmoqda. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, mazkur masala mamlakatimizning Moskva va Nur-Sulton shaharlaridagi elchixonalari, Qozon va Aqtau shaharlaridagi bosh konsulxonalar tomonidan nazoratga olingan. Rossiya va Qozog'istonning vakolatli organlari bilan muzokaralar olib borilyapti. Tashqi ishlar vazirligi operativ shtabi ushbu vaziyat to'g'risida ma'lumotni Respublika maxsus komissiyasiga kiritdi. 1-iyundan buyon Rossiyaning turli shaharlaridan 25 ta charter reyslar tashkillashtirildi hamda hafta oxirigacha Novosibirsk, Qozon, Yekaterinburg, Moskva, Rostov-Don shaharlariga navbatdagi reyslarni amalga oshirish kutilmoqda. Shu munosabat bilan Rossiya hududida bo'lib turgan fuqarolarimizdan Rossiya-Qozog'iston davlatlararo chegarasini kesib o'tish punktlariga borishga urinmasliklarini, hozirda bo'lib turgan joylarda qolishlarini va barcha
barcha karantin choralariga qat'iy rioya etishlarini so'raymiz, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi xabarida.